Angliyaning shimoli-g'arbidagi savdo majmualaridan birida dunyodagi eng yirik klinik tajriba boshlanmoqda. Minglab ko'ngillilarning birinchi qismi qon namunasi topshirmoqda. Unda bo'lajak kasalliklardan ogohlantiruvchi DNKdagi o'simtaga bog'liq biror iz borligi tekshiriladi. Ko'ngillilardan biri o't o'chiruvchi Stuart. Nimagadir hissa qo'shish uchun yaxshi imkoniyatga o'xshadi. Afsuski, ko'pchiligimiz qachonlardir saratonga chalanamiz. Barvaqt aniqlash unga qarshi kurashishda yordam beradi. Saratonni barvaqt aniqlash uni davolashda o'ta muhim. Biroq bosh, bo'yin yoki oshqozon osti bezidagi o'simtalarni erta aniqlash qiyin. Ushbu qon tahlili tana parchasini olish, ya'ni biopsiya kabi tajovuzkor jarayondan qochishda yordam berishi mumkin. Uning imkoniyatlari ko'p. U nafaqat birinchi turdagi saratonni aniqlaydi, balki ayrimlarini dastlabki bosqichdayoq payqaydi. Ammo muhimi, endi tadqiqotni katta miqyosda olib borishimiz va saratonni barvaqt aniqlay olishni o'rganishimiz kerak. Olimlar yillar davomida oddiy qon tahlili saratonni alomatlari paydo bo'lishidan oldin aniqlay olish ustida ishladi. Ammo tahlillarda ko'p noto'g'ri musbat va salbiy holatlar chiqaverib, yetarlicha aniq bo'lmagani sabab qiynalishdi. Endi ular haqiqiy natijaga erishdik demoqda. Vaziyatni texnologiya o'zgartirdi. Avvalo biz qonimizdagi DNKning mayda zarralarini aniqlab olishimiz kerak edi. So'nggi yillarda bu borada sezilarli muvaffaqiyatga erishdik. Ikkinchidan, bu zamonaviy hisoblash texnologiyasi kuchi. Biz 10 minglab inson ma'lumotlarini o'rgandik va ulardan test natijalarini muvofiqlashtirishda foydalandik. Bu klinik sinovning faqat boshlanishi, lekin ushbu oddiy tahlil natijasi kutilganidek bo'lsa, bu saratonni davolashda inqilobning boshlanishi bo'lishi mumkin.